Yukingni olib chiqolmasdan men qiynalib ketdim. Mahalla qo'g'arisimi? Lolalar gullagan mahalda, vaslingni ko'rsaydim saharda, ko'zlarda yozdayu bahor. Ha, charchadingmi, yotyapsan? Ko'r. Moldek charchadim. Sen 19-asrning boshlarida qolib ketganmisan? Bu texnikang bilan? Hm? Nima qilay? Pul bor, texnikani qaydan olaman? Ustingga nikil kiyinib ol menga o'xshab. Qayerga boramiz? Toshkentga boramiz. Turish turmushimiz Toshkentda beryotibdi. Lekin shevamiz bermaydi. Sen menga ishongin, menga qo'y ber. Bidir-bidir qilmagin borib olib. Yunusobod Qoraqamish. Do'stim, xavotir olma, men уже Toshkentlikman. Toshkentni ham Sergelusidanman. Uverin yur qadamlaring. O, ukam, Sergeludagi haligi, haligi, haligi. Hali emas, Helining rasmiy joylariga xush kelibsizlar. Da, da. Hozirda sotuvda Heli karalarini 10 ga yaqin turi mavjud. Undan tashqari Helida ishlab chiqarilayotgan maxsus texnikalarni buyurtma qilsanglar, qisqa vaqt ichida yetkazib beramiz. Mana uni olaylikmi, baquvvat aka? Akalar, o'zi Toshkentlikmisizlar? Da, ukam, biz yetti sulolamizda Toshkentlik. Toshkentlik bo'lsanglar, shaharni qayerga yetkazib beraylik? Vodiyga olib borib beringizlar. Da, Vodiydan ertaga olib kelib olamiz o'zimiz. Da.